BYD mashinasini qabul qilib qo'ygandik. Bu mashinamizga bergan xizmatlarimiz. Xo'p, дворный suvlarni quyib berdik. Asfalt ta'mirlab beryapmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Nurmuhammad shu yerda maktabni tugatyapti. Kelaverasizlar. Ishlarni arzon qilib bitkazib beradi. Azot damlab beryapmiz. Akamiz yumshoq bo'lib qolsin, mana shunaqa qilib bering dedilar. Yumshoq qilib, mana shunaqa qilib azot damlab beryapmiz. Qayerga qo'yasiz buni? Instagram, YouTube. Mani pensiya ishlab chetalik yerga. Hozir ro'jga chiqsa uchib ketadi video-ku. Olmatov 07. Ovulab qo'ydi. Xolmatov 3 ta 7 bo'lib qoldi endi. Kelaverasizlar, ishlarni chiroyli qilib, sifatli qilib bitkazib beramiz. Tomonda Jiguli mashinamizni balonlarni ichini tashqi qilib, oldi orqa qilib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, boshqa turdagi xizmatlar balon diska sohasida bemalol kelaverasizlar. Bu mashinamiz ham chirigan mashinamiz, stateri chataq. Stateri dardida 2 kundan beri. Rabochiy balonlarimiz ham bor. Matizga, Damasga, Matizga, Damasga 14, 14, Damas har xil turdagi diska balonlarimiz bor. Kelaverasizlar. Kimga hali ishlab chiqarish bo'lsa, eski bepul balonlarimiz ham bor, kelib olib ketishlari mumkin.